Uyg'ur diyoridagi qirg'inchilikning eng dastlabki xabarlari 2017-yilning boshlari rasmiy holda tashqi dunyoning diqqatini qo'zg'ashga boshladi. Bo'libmi Uyg'urlarni asos qilgan tutqunning kasbiy tarbiyalash markazi nomidagi o'rinlarda davom qilishi hamda bu joylarga qamalganlarning tadrijiy holda millionlagan sonda eshib menishi bu masalani tezda har qaysi sohaning diqqat markaziga aylantirdi. Uyg'ur diyoridagi lagerlar haqida tashqi dunyoga ma'lum bo'lishga boshlagan turli isbotlar oldida har soha ziyolilaridan Sean Roberts, Sebastian Hillman, Ondrey Klimish qatorliqlar lager sistemasining ayrim hodisa emasligini, aksicha Xitoy hukumatining islohot va ishni echib o'tish deb atalgan davrlarida boshlangan siyosiy tadbirlarining zamonimizdagi davomi ekanligini ko'rsatib o'tgan. Bo'libmi Xitoy hukumati Uyg'urlarga ato qilgan iqtisodiy islohot va hokimiyatlik asosidagi savrchanlik haqida ular birdek bular siyosiy tajribalarni sinov qilishning muqaddimasi deb xulosa chiqardi. Doktor Adrian Zenizning qarashicha, Uyg'ur diyoridagi qayta tarbiyalash markazi dal mushu xil markaz boshqaradigan, yerlik ijro qiladigan siyosiy tajribaning eng tipik misoli. Mavzudong va Deng Xiaoping Xitoyga hukmronlik qilgan mezgillarda Xitoy hukumati siyosiy tajribalarini oldi bilan yerlikda sinov qilish, yuqori darajalik o'rinlarga ma'lumot sunish, yuqori darajalik o'rinlar tekshirib chiqqandan keyin tasdiqlash, oxirida buni siyosat darajasida e'lon qilish andisi bo'yicha davom qilib kelgan. Ammo Xi Jinping hokimiyatni qo'lga olgandan keyin bu andiza buzilib, yuqoridan bekitib berish, tuvandagilar sinov qilish, oxirida markaziy hukumat tomonidan qonunlashtirish shakli qo'llanilgan. Xitoy hukumatining bu xil siyosiy tajribasida lager sistemasi markaziy nuqta bo'lsa-mu, bu tajribaning obyekti birdek Uyg'urlar va boshqa turkiy tilli xalqlar bo'lgan. Shunday bo'lganligi uchun Xitoylar bu sistemaning tutqun nishoniga kirgizilmagan. Chunki markaziy hukumatning nazarida Xinjiangdagi asosli xavfning Uyg'urlar va boshqa turkiy tilli xalqlardan keladiganligi, buningda diniy e'tiqodning muhim mazmun ekanligi necha 10 yildan buyon o'zgarmasdan davom qilib kelgan. Shunga Xitoy hukumati Uyg'ur diyoridagi siyosiy tajribalarni oldi bilan diniy oshqo'llikni tugatishdan boshlagan. Buni o'ngishli ijro qilish uchun 2017-yilda maxsus oshqo'llikni tugatishga doir yangi nizomni e'lon qilgan hamda o'zlarining tozalashlarini qonun jihatdan asosga ega qilgan. Buni amalga oshirishdagi eng unumli tajriba supsi qatorida tabiiy yo'lda tarbiyalash markazi nomidagi lager sistemasi bo'lgan. Texmi muhimi bu xildagi zo'r ko'lam olgan tarbiyalash markazi Xitoy hukumati uchun g'oyat zo'r algaklik rolini o'ynagan. Ular bu elgak orqali Uyg'urlardan ancha cho'ng chatoq chiqolmaydi deb qaragan kishilarni majburiy emgakka yo'llab bergan bo'lsa, jamiyatga va davlatga xatarlik deb qaralgan ziyolilar va savdogarlarni uzun muddatli qamoqqa hukm qilgan. Toki yaqinqi mezgillargacha bir qism kishilar Uyg'ur diyoridagi partiya sekretari Chen Shuangguoni o'sha zo'r ko'lamdagi tutqunning bosh ijrochisi deb qarab kelgan. Ammo ko'plagan dalillar Chen Shuanggu boshlagan ishlarning yo'li Jiang Chunshan davrida barpo qilinib bo'lganligini, Jiang Chunshan ijro qilgan tadbirlarning nazariyaviy asosi bo'lsa 2000-yillarda o'ttirga qo'yilib bo'lganligini ko'rsatgan. Dal shunday bo'lganligi uchun doktor Adrian Zeniz o'tgan 20 yilda Uyg'ur diyorida ijro qilinib kelgan siyosatlarning hech qaysisi tasodifiy o'ttirga chiqib qolmaganligini, aksicha bularning markaziy hukumatning bosh rejissyorligidagi uzun muddatli tajriba asosida borgan sira mukammallashib bo'lganligini ta'kidlaydi. U bu vaqtdagi ziyoratimiz jarayonida bu nuqtani alohida eskartdi. So the campaign of mass internment, I argue, was developed when the state realized zo'r ko'lamli tutqunni nishon qilgan zo'r bostirish mohiyatda Xitoy davlati nurg'unlagan Uyg'urlarning kontrollsiz qilayotganligini, shuningdek ularning Xitoy davlatiga bo'lgan sadoqatini kontrol qilishga imkon bo'lmayotganligini to'nib yetgandan keyin o'ttirg'i chiqdi. Buningda Xinjiang sınaq bazası bo'ldi hamda ko'plagan sohalar bo'yicha tajribalar ishlandi. 2012-2013 yillari Beijing va Urumchidagi rahbarlik guruhi Xinjiangda bir maydon oshqo'llikni tugutish ko'rish qanot yaydirish lozim deb qaragan bo'lsa, 2014-2016 yilgacha bo'lgan aralıqda ular buni o'xshamagan nuqtalar bo'yicha tajriba qilib boqdi. Natijada to'liq va muntazam shakl olgan tutib turish lagerlari orqali qayta tarbiyalashning buningdagi yagona va unumli chora ekanligi ayon bo'ldi. Ammo shunisi aniqki, 2016-yilga kelganda ondan lagerlar qamab qayta tarbiyalashning eng unumli bo'ladiganligi oldingi yillardagi ko'p qatimliq tajribalarda ko'p qatimlab isbotlanganligi uchun buni keng miqyosda umumlashtirish haqidagi oxirgi qaror ilindi. Internment in re-education camps and on a large scale. Doktor Adrian Zenizning fikricha, Xi Jinping davrida bu xil siyosiy tajribachilik texmo yuqori pallaga chiqqan bo'lib, markaz bilan yerlikning o'rtasidagi aloqa tajribadan rasmiylashishga va oxirida qonunlashishga yuzlanish shaklda amalga oshgan.
Avtorning qarashicha, hozirga qadar tashqi dunyoga ma'lum bo'lgan turli arxivlar va yerlik axborot vositalarining xabarlari, shuningdek 2022-yilda mayda oshkor bo'lgan Xinjiang soqchi hujjatlari nomidagi ichki materiallar birdak Uyg'ur diyoridagi siyosiy tadbirlarning hargizmo yerlik o'z oldiga ijro qilgan ishlardan emasligini ko'rsatib bergan. Aksicha bular yerlik bilan markaziy hukumatning bir yangidan qo'l chiqishi orqali vujudga chiqqan o'rtaq hamkorlikning oqibati bo'lgan. Doktor Adrian Jenizning qarashicha, Xitoy hukumati 1990-yillarda Falun Gong muridlarini bostirish jarayonida diniy kuchlar rahbarligidagi ommaviy harakatning kuch-qudratini seljaqlashga bombaydiganligini tunib yetgan. Shunga Falun Gong muridlarini bostirishda zo'r unum qozongan tarbiyalash markazi nomidagi aslahalarni Uyg'ur diyoriga tatbiqlash tezda bu jihatdagi muhim tadbir qatorida o'tirg'a chiqqan. Yeni kelib 2000-yildan 2007-yilgacha bo'lgan aralıqda qattiq zarba berish jarayonida qo'lga olingan 40 mingdan ortiq milliy bo'lgunchi unsur ana shu xil tarbiyalash orqali psixikalik yanchib tashlashdan ta'min etilgan. Shunga 2010-yillarda Lotnur noyasida qurilgan tarbiyalash markazi buning tipik ulgusi bo'lib kan tashviq qilingan. Lager tajribasining dastlabki mazmunlari 2012-yili Uyg'ur diyorining sobiq partiya sekretari Jang Chunshanning janubdagi 4 viloyatni ko'zdan kechirishi jarayonida diniy oshqo'llikni cheklash haqidagi so'zlar shaklida o'tirg'a chiqqan. 2013-yili qonunsiz diniy faoliyatlarni cheklash va diniy oshqo'llik ideyalarining singib kirishini to'sish haqidagi sinov hujjatlari ijro qilinishga boshlagan. Bu hujjatlarda oshkor holda diniy oshqo'llikni zaharlik o'sma deb atagan hamda 10 xil alayli guruhga mas'ul kishilarni ratlab chiqqan. Buningda bolalarni diniy e'tiqodga zo'rlagan ota-onalar, soqol qo'ygan yoshlar va hijab ortgan qiz-cho'konlar alayda o'rin olgan. Jahil deb qaralganlarni nuqtaliq kuzatiladigan kishilar tizimligiga elish va tarbiyalab o'zgartish ta'kidlangan. Shu qatorda 2013-yili Turpan shahrida soqol qo'ygan yoshlarni o'z ichiga olgan 4 xil guruhga Tekes noyisida diniy oshqo'llik ideyalari bilan zaharlangan alayda guruhga kishilarning ismligi turg'izib chiqilgan. Adrian Zeniz bu jarayonda bu vaqtdagi Xitoycha hujjatlarni selishtirish orqali umumlashtirib tuzash xizmat guruhining dal mushu soatdagi xizmatlarga bevosita qo'mondonlik qilganligini bayqagan. Xi Jinping davrida o'tirg'a chiqqan bu ishxona soqchi sistemasi bilan mos holda qattiq zarba berish, shundaqla qutqizish va tarbiyalashga mas'ul bo'lgan. 2014-yili Beijingdagi ishki yig'indan keyin Jang Chunshan bizning qattiq zarba berishdagi qo'llarimiz haqiqiy yo'sinda qattiq bo'lishi, tarbiyalash va qutqizishdagi qo'llarimiz jazman mustahkam bo'lishi lozim deb yo'l yo'riq bergan. 2013-yilga kelganda markaziy hukumatning Uyg'ur diyori haqidagi bexatarlik andishisi aslab oshgan. Bo'libmi shu yil iyunda Turpandagi hujum voqeasidan keyin Xi Jinping bevosita holda Xinjiangning muqimlik masalasi bo'yicha favqulodda yig'inni ochgan. Markaziy hukumatning Xinjiang xizmatiga mas'ul bo'lgan amaldori Yu Jingshan tezdan Turpanga berib, markaziy hukumatning bu vaqtdagi qarorlarini yetkazgan. Shu kunning o'zida sobiq rais Nur Bakri butun kuchimiz bilan diniy oshqo'llikni tugutishga zehn qo'yib, buning ommaviy asosini tub yiltizdan qirqib tashlashimiz lozim deb ko'rsatgan. 2-iyulda bo'lsa, sobiq partiya sekretari Jang Chunshan Xinjiangda terrorlikqa qarshi xalq urushi qo'zg'ashimiz lozim degan. 2014-yil aprelda Xi Jinping bu chaqiriqni qabul qilgan hamda buni muayyanlashtirgan. Aradan bir ay o'tgandan keyin Xi Jinping Uyg'ur diyoriga kelib, xizmatlarini ko'zdan kechirgandan keyin Beijingda 2-navbatlik Xinjiang xizmati yig'inini chaqirgan. Bu yig'inda Xinjiangdagi eng muhim masala diniy oshqo'llik masalasidir. Buni tugutish, barliq masalalarni hal qilishning ochquchi deb ko'rsatilgan hamda yangi bostirishning yangi ijodiyatlari haqida yo'l yo'riq berilgan. Doktor Adrian Zeniz bu to'g'risida to'xtalib mundaq deydi. The authorities were realizing that they could not control the region to the extent that they wanted. There was resistance and acts of resistance. Dairlar shu vaqtlarda Xinjiang rayonini o'zlari orzu qilgan saviyada idora qila olmayotganligini, yana kelib bu rayonda ko'p xil shakl olgan qarshilikning mavjud bo'layotganligini tunib yetgan edi. Chunki ular Uyg'urlarni Xitoy davlatiga assimilyatsiya qilib qo'shilishni baklar orzu qilayotgan bo'lsa-mu, Uyg'urlar izchil turda bu xil assimilyatsiyaga qarshilik ko'rsatib kelmoqda edi. Natijada Xi Jinping hokimiyat peshiga chiqqandan keyin u Xitoy davlatining davlat bexatarlik masalasida ajoyib bir rahimsizlikni namoyon qildi. Chunki uning kallasida davlatning bexatarligi birinchi o'rinda edi. Yana bir yoqdan u shu vaqtlarda bir balvoq, bir yo'l qurilishini boshlayotgan bo'lg'achqa, Xinjiang rayoni bu qurilishda hal qilg'uch rol o'ynaydigan rayonlardan bo'lib qolgan edi. Shunga u Xinjiang masalasida shu qadar rahimsiz va qattiq qo'l bo'lishni tanlab oldi. Ular bu masalani hal qilish uchun ko'p xil zulm shakllarini tajriba qilib baqqan bo'lsa-mu, oxiri yanada mushu xildagi qabohatlik siyosatga moyil bo'ldi. Men bu qatimliq tadqiqotimda lagerlar haqidagi qarorning shu yo'sinda 2016-yil rasmiy holda ilinganligini sharhlab chiqdim.
likely in 2016 a decision was made for mass internment. Ana shu yo'sinda 20 yil mobaynida ko'p qatorliq tajribalarni o'tkazish orqali Xitoy hukumati lager orqali tarbiyalashni eng unumli chora qatorida tanlab olgan. Hamda tezdan millionlarcha kishini lagerga qamashlab, insoniyat tarixidagi yangi bir qabohatni o'rtaga chiqargan edi. Uyg'ur diyoridagi qirg'inchilikning eng cho'ng mazmunlaridan biri lager sistemasiga qamalgan Uyg'urlar bo'lib, doktor Adrian Zeniz bu sonni oz degandimi 1 milliondan 2 milliongacha deb taxmin qiladi. Ammo Xitoyning sobiq JX ministri Zhao Keji Xinjiangda Xinjiangning mustaqilligini orzu qiladigan kishilar 2 milliondan oshadi. Janubiy Xinjiangda diniy oshqo'llik bilan zararlangan kishilarning soni 2 millionga yetadi. Bu xildagi kishilarni jazman to'liq tarbiyalashimiz lozim degan bo'lib, mush sababdan tarbiyalash markaziga qamalgan kishilarning soni haqida o'xshamagan yakunlar o'ttirg'i chiqqan. Ammo doktor Adrian Zenizning fikricha, buningda sonlardimi bakarak muhim bo'layotgani Xitoy hukumatining bu jarayonda Uyg'ur jamiyatini qanday vayron qilayotganligi hamda buning yaqin kelgusidagi bevosita ta'sirining qanday bo'lishi hisoblanadi. Adrian Zenizning qarashicha, Uyg'ur diyoridagi lager sistemasining nazariyaviy asosi 2014-yildagi markaz 2-qatimliq Xinjiang xizmati yig'inida rasmiy qaror qilingan. Shu qatimliq yig'inda Xi Jinping Xinjiangdagi masalalarning yiltizi diniy oshqo'llikda diniy oshqo'llikni tugutish Xinjiangdagi masalalarni hal qilishning ochquchi deb ko'rsatgan. Shundaqla buni davolash uchun yurak kesiliga dori bergandek dori ishlatishning muhimligini ta'kidlagan. Buning bilan oradan uzun o'tmay sobiq sekretar Jang Chunshenning Xinjiangdagi xizmatlarning yadrosi diniy xizmat degan xulosa o'ttirg'i chiqqan. Doiralar bo'lsa, lagerlarga qamab qayta tarbiyalashni, doktorxonada kasal davolashga o'qitish mazmunidagi iboralarni keng qo'llangan. Ana shunday qilib Xi Jinpingning bevosita yeshil chiroq yoqib berishi bilan 2014-yili lager sistemasining qalin pardasi ochilgan. Shu qatorda tunji bo'lib ochilgan lagerlardan Lopnur noyasidagi tarbiyalash markazining 2015-yili hukumat hujjatlarida berilgan suratlari bu aslahalarning turmalardami qattiq boshqarilgan joylar ekanligini ko'rsatgan. Shu vaqtlardagi Xitoy axborot vositalari bularning oldingi bosqichlik tajriba, rasmiy tajriba va oxirgi bosqichlik tajriba deb ayrilgan bosqichlar bo'yicha mang'anligini, bularning qaysi bosqich bo'lishidan qat'iy nazar, bulardagi diniy oshqo'llikdan iborat yadroliq strategiyalik nishonni o'zgartmagan asosda har qanday qo'shimcha shakl va vositalarni qo'llanishga bo'lganligini ko'rsatgan. Buning bilan Uyg'urlarning diniy oshqo'llik bilan bog'lanishlik bo'lish ehtimoli bo'lgan hamma narsasi dal mushu o'zgartish va tarbiyalashning obyekti bo'lib qolgan. Shuning bilan bir vaqtda Uyg'urlardagi diniy oshqo'llik bilan munosabatlik deb qaralgan hamma narsaning amaliyotda dal Uyg'urlarning osmonasiya bo'lib ketishini cheklab turgan to'saqlar ekanligi bilinishga boshlagan. 2014-yilda Uyg'ur avtonom rayonlik hukumat e'lon qilgan 41-nomerli hujjat nuqtaliq shaxslarni tarbiyalash va boshqarish haqidagi sinoq hujjati bo'lib, bu hujjatning Markaziy komitetning Xinjiang xizmati haqidagi yo'l yo'riqlari bo'yicha tuzilganligi eskartilgan. Shuning bilan birga buningda o'zgarishni rad qiluvchilarni tegishli darajada adablab qo'yishga bo'lganligi tilg'anilgan. Bu xildagi adablab qo'yish tajribalarining 2017-yillardan keyin keng ma'lum bo'lishga boshlagan lagerlardagi turli jismoniy qabihlikka yo'l ochganligi keyincha ko'plab bilingan. Texmo muhimi 41-nomerli hujjat bu xildagi qayta tarbiyalashning ijtimoiy muqimlik barpo qilish uchun emasligini, aksicha buning uzun mazgilni ko'zlagan hamda davlatning bexatarligi uchun e'lingan muhim tadbir ekanligini, buningda har darajadagi hukumat tarmoqlarining har biri o'z oldiga bu vaqtdagi tajribalarini muzokara qilish va almashtirishga bo'lganligi ta'kidlangan. Bu vaqtdagi ziyoratimiz jarayonida doktor Adrian Zeniz buningdagi ba'zi omillar haqida to'xtalib o'tdi. Re-education is designed to achieve the extremification. It's designed to remove alleged religious extremism. Qayta tarbiyalash o'rinlari oshqo'llikni tugutish nomida ta'sis qilingan bo'lib, diniy oshqo'llikni kishilarning mingisidan chiqarib tashlashni ko'zlagan. Bu ma'nodan olganda u kishilarning mingisini va yurgini o'zgartirishni maqsad qiladi. Ammo diniy oshqo'llik deganda biz bu tadbirning dinga aloqador hamma narsani o'z ichiga oladiganligini, kishilarning hayotidagi har qanday diniy ta'sirining mushu tabirga tatbiqlanganligini ko'rdik. Shunga bu tabir qabohatlik shakl olgan ming yuyish metodining ta'siriga uchragan. Meningcha bu xildagi oshqo'llikni tugutish harakati Uyg'urlarni Xitoy kompartiyasiga sodiq insonlarga aylantirish, shu orqali kompartiyani xalq ommasining hayotidagi eng qudratli nupuzga aylantirish uchun designed to force Uyghurs to become loyal to the Chinese Communist Party and to have the party as the number one authority in their lives. Sebastian Hillman, Jessica Tits, Adrian Zeniz qatorliqlarning o'rtaq fikricha bir necha yillik tarbiyalash tajribasi dastlabki qadamda Xitoy hukumatining e'tirof qilishiga erishgan. Shundaq bo'lganligi uchun 2016-yil yanvarda Uyg'ur avtonom rayonlik siyosiy maslahat kengashi oshqo'llikqa qarshi turish xizmatidagi utuqlar va kamchiliklarni xulosalash yig'ini chaqirgan.
Yig'inda tarbiyalash va o'zgartirishning izchil bo'lanmasligi va o'lchamlashmasligi alohida ta'kidlangan. Shu qatorda Ili viloyatining tamchi tip sug'urish shaklidagi markazlashtirib to'plab tarbiyalash orqali o'zgartirish usulining tajribadan o'tgan unumli tadbir ekanligi. Buni butkul Xinjiangga kengaytirish lozimligi haqida qaror ilingan. 2016 yılın o'ttirlaridan boshlab Xitoydagi bir qism dongliq olimlar va ziyolilar Uyg'ur diyoridagi diniy oshqo'llikqa qarshi tadbirlarning nihoyat unumli bo'lganligini muayyanlashtirgan. 2017 yil noyabrga mansub bo'lgan ichki hujjatlarda tarbiyalash markazi haqidagi xizmat ko'rsatmalari, bexatarlik tadbirlari va tutqunlarni qo'yib berish o'lchamlari sharhlangan. Bu hujjatda o'lchamlashtirish haqida gap qilingan bo'lsa-mu, ammo tutqunlarni qanday o'lcham bo'yicha qo'yib berish haqida hech qanday bir o'lchamlik qoida ko'rsatilmagan. Tekesnaylik CX idorasining 2018 yildagi ichki hujjatlarida bo'lsa, buningdagi sababning tutqunlar qo'yib berilsa, jamiyat bexatarligiga og'ir xavf paydo qildi degan qarash ekanligi aytilgan. Doktor Adrian Zeniz bu vaqtda to'xtalib, qonunlashtirish deganlik tajribaning oxirgi bosqichi deydi. I think the policy experimentation gave the authorities different ways to figure out what they thought was most effective. Meningcha, siyosatlarning tajriba qilinishi yerlik doiralarga qaysi usulning eng unumli ekanligini taqqoslab ko'rish sharoit yaratib bergan. Bo'libmi buningda o'xshash bo'lmagan dalillarga qarasaqla, buni oshkora ko'rib yetalaymiz. Chunki ular ishonchsiz kishilarni lagerlarga qamagandan keyin ularni chiqarmay turib qayta tarbiyalashni ishga oshirgan. Keyinchi ular lagerlardagi qayta tarbiyalashning g'oyat zo'r o'zgarish paydo qilganligini ko'rgandan keyin buni eng unumli bo'lgan tarbiyalash usuli deb yuqoriga doklad qilgan. Yuqori darajalik organlar bo'lsa buni eng unumli bo'lgan hal qilish chorasi ekan deb qabul qilgan. Buning bilan ishonchsiz deb qaralgan kishilarning hammasi lagerga qamaldi. Bu xil doira bekitib berish natijasida g'oyat zo'r kishilar tutqun qilindi. G'oyat zo'r tutqun ana shu yo'sinda chiqashdi. Put in a camp, so that required a very large scale. And so that is how it is resulted in large scale mass internment. Adrian Zenizning qarashicha 2016 yilgacha bo'lgan bir necha yillik o'ngishliq tajriba orqali Uyg'ur diyoridagi qayta tarbiyalash xizmatiga tadrijiy holda yerlik hukumat qo'mondonlik qilishga boshlagan. Bu vaqtlarda Uyg'ur diyorida qayta tarbiyalashga lozimli ko'p xil muassasalar, jumladan tutib turish o'rni, soqchilarning tarbiyalash markazlari va ba'zi yangidan qurilgan aslalar qurilib bo'lgan. Shuningdek, har bir viloyatning oz degandimi 300 kishini tarbiyalaydigan tarbiyalash markazi bo'lish talab qilingan. 2016 yil sentabrga kelganda yangidan tayinlangan partiya sekretari Chen Chuango bosh sekretar Xi Jinpingning Janubiy Xinjiangdagi umumiy xizmatlar haqida bergan muhim yo'l yo'riqlarini amalga oshirish, shuningdek qilchimi rayimdillik qilmaslikni izchillashtirish uchun to'r tortish shaklidagi tekshirishni ijro qilish, uch xil kuchlarni to'liq qazib chiqish uchun shahar, noya va yezi qatlamlari bo'yicha to'liq tekshirishni o'ttirga qo'ygan. Uyg'ur diyorida lager tajribasi dastlabki qadamda umumlashtirilishga boshlanganda yuqori darajalik amal sohiblari buningga zo'r kuch bilan orqa tarak bo'lgan. Bo'libmi oshqo'llikqa qarshi turish nizomi haqidagi asosiy ideyaning manbasi Xi Jinping bo'lib, uning Xinjiangdagi terrorlikqa qarshi turish va muqimlikni saqlash xizmatlarini normallashtirish uchun bu vaqtda yerlik nizom tuzib chiqishimiz lozim degan yo'l yo'riqi buningga nazariy asos bo'lgan. Mazkur nizomning loyiha nusxasi rasmiy e'lon qilinuvchi bo'lgan oraliqda buning mas'ul rahbarlik guruhi Beijingga nechqatam qatarab markaziy hukumat bilan, jumladan birlik sap bo'limi, JX ministerligi, xalq qurultiyi qatorliq o'rinlar bilan ko'p qatimlab bosh qo'shgan. Zo'r tutqun o'tirg'i chiqqandan keyin bo'lsa Beijing doiralari buni yaqindan kuzatgan va nazoratchilik qilgan. Erkin ismli sobiq lager mahbusi shu vaqtlardagi ahvollarni eslab, hammamizga rahbarlar kelganda jazman shodamonlik kayfiyatida ko'rinishimiz lozimligi. Bundaq bo'lmaganda buning istiqbolimizga ziyon bo'lganligi eskartildi degan. Erkinning yana bir kamirdishi bir Xitoy qiz bilan to'y qilgan bo'lsa-mu, o'xshashlar tarbiyalashdan chiqolmagan. Uning Xitoy xotining yuqori tovan mengib yurib, o'z erining Uyg'ur bo'lsa-mu, Uyg'urlar bilan jiq aloqa qilmaydiganligini, shunga uni tarbiyalashdan chiqarib berishini so'ragan. Uningga birdek bu xil tarbiyalashning markaziy hukumatning buyrug'i bo'yicha bo'layotganligi, markazdan buyruq bo'lmay turib, ularning birmi kishini qo'yib berishiga bo'lmaydiganligi bildirilgan. Tarbiyalash markazining partiya sekretarimi bu joydan kimning chiqib ketishini men bilmayman, Chen Chuangom bilmaydi. Buni faqat markaziy hukumat bekitadi degan. Buncha ko'p kishini qamashga yetarli turma hozirlash uchun markaziy hukumat buningga moliya jihatdan bevosita yordam bergan. 2017 yildagi ichki hujjatlardan birida Chen Chuango tarbiyalash markazi haqidagi yig'inda oshkor holda bosh sekretar Xi Jinping turmlarni ko'paytirib qurishdan ansiramaslik, buningga yetarli mablag' ajratish haqida so'z qildi. Hozir qanchalik odam bo'lsa-mu sig'dirg'ida turmlar tayyor bo'ldi degan.
Halbuki 2018-yili iyunga kelganda Zhao Keji tarbiyalash markazlarini ko'zdan kechirgandan keyin Xinjiangdagi qattiq zarba berish va oshqo'llikqa qarshi turish xizmati yaxshi ishlangan. Ammo buningda suzib chiqilganlarning soni hozirgi qamoq o'rinlarining sig'dirish iqtidoridan eshib ketgan degan. Bu vaqtdagi ziyoratimiz jarayonida Adrian Zenis buningdagi ba'zi omillar haqida to'xtalib o'tdi. From what I can tell is that in 2014 Xi Jinping basically confirmed and approved what was already happening. Shuni aytalaymanki, 2014-yili Xi Jinping bo'layotgan ishlarni muayyanlashtirdi va tasdiqladi. Bu deganlik mushu xildagi qayta tarbiyalashni o'z ichiga olgan sinoqlar uningga yaradi deganlikdir. U bu vaqtda maxsus so'z qilgan hamda Xinjiangni ko'zdan kechirgandan keyin butun rayon miqyosida lager qurish va qayta tarbiyalashni umumlashtirish qanot yoydi. Shunga Xi Jinping bu xildagi tajribalarni umumlashtirish haqida yo'l yo'riq berganligi 5 qo'ldak aniq. Shundaq bo'lganligi uchun bu xildagi butun kunlik qamoq ichida butun kunlik tarbiyalash tajribasi tezdan kengaytirildi. And the experimentation increasingly included full-time internment, re-education through full-time internment. 2020-yilga kelganda markaz 3-qitimliq Xinjiang xizmat yig'inida Xi Jinping oshkor holda shu tajriba o'lchamlarini muvaffaqiyatli bo'lgan deb maqtagan hamda Xitoyning yangi asrdagi Xitoy tushining o'ngishli amalga oshishi uchun buni qat'iylik bilan davomlashtirish haqida ko'rsatma bergan. Shundaqla bu tajribalarning normallashishi navbatdagi siyosiy xizmatlarning bir muhim mazmuniga aylanib qolgan.